Narzullayevani davomli olqishlar bilan biz sahnamizga taklif qilamiz. Barchalarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Biz Global Money Week doirasida tashkil qilyapmiz. Avvalo taklif uchun rahmat. Global Money Week'ni yaqinda eshitdim. Bu 5 yildan beri bo'lib kelayotgan ekan. Bu forumda yoshlarga moliyaviy savodxonlik, kelajakda o'zlarini o'sha pul bilan bo'lgan munosabatlarini boshqarish, ularni ko'proq yangi texnologiyalarni joriy qilgan holatda ishlatish, umuman olganda innovatsion yechimlarni hayotga tatbiq qilishga qaratilgan fintech forum ekan. Taklif uchun rahmat. Endi emotsiyalar haqida aytadigan bo'lsam, yoshlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Juda ko'pchilik talabalar yangi o'sha trenddagi bo'lgan ishlarni qiziqayotgan, shu sohada o'zlarini kelajaklarini bog'layotgan yoshlar ekan. Maqtashga arziydigan tadbir bo'libdi. Juda ham xursand bo'ldim. И о теме вашего выступления. С какой темой мы сегодня выступали на форуме? Yoshlar orasida naqdsiz to'lovlarni rivojlantirish, Uzcardni innovatsion loyihalari haqida ularga ma'lumot berish edi. Kelajakda shu biza qilmoqchi bo'lgan yangidan yangi loyihalarni yoshlar bilan birgalikda amalga oshirish. Assalomu alaykum. Bugungi tadbirimizni Global Money Week, ya'ni butun jahon pul haftaligi doirasida amalga oshirilyapti. Bu yirik tadbirimiz, bu yilgi tadbirimiz raqamli moliya sohasiga bag'ishlangan. Shuning uchun biz o'zimizni partnyor deb Uzcardni tanladik. Uzcarddan ilk marotaba biz shunaqa katta tadbir o'tkazganimizda raqamli moliya sohasiga rivojlantirish, oshirish. Bu forumimiz doirasida ikkita qism bo'ladi. Birinchi qismimizda spikerlarimiz, taniqli banklardan spikerlar kelishdi, o'zlarining prezentatsiyalarini taqdim etishdi. Ipoteka bank, TBC bank, Uzcard albatta, albatta Markaziy bank ekspertlari o'z fikr mulohazalari bilan bo'lishdi. Kesh chempionatida bizda yoshlar uchun ikkita tema berilgan edi. Ayollar tadbirkorligi uchun mahsulot va ikkinchi mavzumiz bo'lgan yoshlar uchun alohida xizmat. Moliya xizmati. Mana shu ikkita tema bo'yicha biz kesh chempionat e'lon qildik. Ana shu kesh chempionatga 160 ta talaba yoshlarimiz qiziqish bildirishdi, registratsiyadan o'tishdi va birinchi 32 ta komandaga bo'linishib, birinchi etaplardan o'tishdi. Mana hozirgi final etapiga kelganda bizda 5 ta komanda qoldi, 25 ta talaba. Shu proyektimiz orqali biz aholimiz, yoshlarimizni moliya savodxonligiga oshirmoqchimiz. Sovg'alar qabul qilish ham shunday. Buni biroz qancha qilgan. О чем вы сегодня выступали? Что за продукт вы предлагали жюри? Что конкретно разработали? И также название команды. Наша команда называется Плехановский Брейншторм. Сам наш продукт называется Капиточка. Капиточка – это система накоплений для молодежи. Она ориентирована именно на молодежь, на студентов, на работающих студентов, на молодые семьи, которые хотят накопить свои денежные средства, но у них не получается это сделать. Наш продукт имеет своего рода мотивацию, также внедрение искусственного интеллекта. Очень много есть различных фишек, которые помогают людям мотивироваться, вырабатывать свою собственную дисциплину для накопления денежных средств. Мы
собрались командой, начали думать касательно финансовых услуг, вообще в целом, какие существуют финансовые услуги, чего не хватает. Подумали, что нужно будет провести опрос. Провели опрос среди студентов нашего Плехановского университета, ну еще немножко университетов еще также провели опрос среди студентов Губкинского университета. Они рассказали о том, на что они вообще копят свои деньги, как у них это получается копить, почему у них нет дисциплины. И в целом мы подумали, что действительно нужно разработать какой-то продукт, который бы мотивировал нашу молодежь хранить свои денежные средства даже не в наличности, а именно вкладывать в банки, инвестировать, возможно, в ценные бумаги и так далее. Хотелось бы поблагодарить вообще и Ускарт, и Центральный банк за организацию такого масштабного мероприятия. Здесь также есть стенды с коммерческими банками. Мы также подошли к данным стендам, поговорили насчет стажировки, работы. Все очень интересно. Нам очень сильно понравилось. Bugungi kunda o'tkazib o'tilgan Global Money Week haftaligida biz o'z produktimiz bilan qatnashdik va bu case study orqali biz o'z produktimizdagi bo'lgan ideyalarimizni berib o'tdik. Bunga ko'ra biz mamlakatimizda nafaqat moliyaviy savodxonlikni, balki jamg'arma faoliyatini hamda tadbirkorlikni rivojlantirish uchun ham qaratilgan mobil ilovamizni ko'rsatib berdik va bunda bizda mamlakatimizdagi bo'lib o'tayotgan islohotlar natijasida moliyaviy savodxonlikni rivojlantirish uchun yosh qamroviga ko'ra 14-18 va 18-30 yoshli yoshlar uchun ma'lum bir miqdorda sertifikatlar va video darsliklar qo'yib berilishi hamda ota-onalarning farzandlari kelajagi uchun jamg'arma yig'ib borishi ko'rsatilgan. У молодежи есть возможность развивать свои финансовые навыки благодаря нашему приложению. Приложение рассчитано на молодежь от 14 до 30 лет для того, чтобы развить уровень финансовой грамотности. Почему эта проблема актуальна? На сегодняшний день многие сталкиваются с проблемами в сфере личных финансов, не знают, как получать кредит, как открывать депозиты и также сталкиваются с финансовыми мошенниками, что хотелось бы искоренить. Спасибо большое за такую возможность. Мы очень рады, что мы сегодня здесь и получили колоссальный опыт. Yostiq ilovasi bu mobil ilova bo'lib, sizga oson jamg'arishni yordam beradi. Bunda siz ota-onadan moliyaviy mustaqillikka erishmoqchi bo'lsangiz va albatta bu nom ostida sizga yostiq ilovasi yordam beradi. Bunda u sizga har xil kreativ eslatmalar yoki kreativ shu g'oyalarni qanday qilib yig'ish mumkinligini, daromad va xarajatlaringizni kuzatishingizga yordam beradi. Va albatta bunda qulay interfeys, kreativ eslatmalar va inflyatsiya kalkulyatori kabi afzalliklarni boshqa ilovalardan ajratib turishini ko'rishingiz mumkin. Bugungi tadbir haqida gapiradigan bo'lsam, bugungi tadbir juda ham ajoyib o'tdi. Biz emotsiyalarga juda boy bo'lib chiqdik. Juda ham emotsiyalar вообще zo'r. Juda ham xursandmiz. Rahmat bu shu tadbirni rejalashtirgan, tashkillashtirilgan odamlar uchun juda ham zo'r. Biz Ускарт jamoasimiz. Qarang bu yulduzlar, olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar, bardosh bera olganlar, cheksiz tunu kunuzlar, o'ziga sodiq qolganlar. Qarang bu yulduzlar, insonlar. Xo'sh, demak bizda case chempionatida g'oliblikni qo'lga kiritgan jamoa Plexano universitetidan Plexanovskiy shtorm.